Hammaga chiroyli, hammaga assalomu alaykum. Bugun bitta 76cha bor, shuni ko'tarib beraman. O'tgan safar videoni ko'rgan bo'lsanglar, нереальный omadli bo'lgan, нереальный. Shuni ochganman, shu tushib qolgan 320 12talikka Robloxda. 180 so'm olganman. Xo'p. Qopga soldi. Nechi bu? 3 7 qopga soldi, qopga soldi. Xo'p, bizga kerak. PUBGga o'tamiz, jigarlar, PUBGdan. Qaysi yaxshi beradi bizga? 49 talikni ochib ko'raymikin? Ketdik, mayli. PUBG, PUBG, PUBG. Ketdik. Bismillah. Voy, ko'kayib ketdi. Yedirdi, блядь, shu. Har doim o'zimga ochsam, пиздец omadli bo'lar ekan. Obunachimga ochsam вообще sharmanda qilib qo'yadi, sharmanda. Ketdi endi. Ikki qilib ko'ray, bismillah. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, bismillah. Hop. Mayli, olamiz 32 ta. Yana jicha ko'tarsam, yo bitta кейс bor, qani shuni bersa. Zo'r itdi, onasini emsin. Bizga yetmas ekan. Ochamiz, ketdik. Ikkitaga nima beradi? Bismillah. 244 olamiz, 32. Tashlaymiz, hop. 244, hop. Нереальный shu taktika ham zo'r deb. 33 talik ochamiz, 3000 olamiz. O'tib ketdimmi? Qani, onang 33 ta, 35 ta, 35 ta deb oldi endi. 35 ta deb oldimmi bu? Yo'q, boshqacha кейс ko'rdimmi men? Ketdi, bu ko'taray, 3 3 qilib ko'ray-da. Ketdi. Hop. Hop, hop, hop. Ha, PUBG bormi o'g'ri? Nechta? 38 ta. Просто zo'r. Xo'p, endi 40 ta qilaman deymanmikin? Agar bo'pti. Ketdik. YouTube'da, jigarlar, YouTube'da nechta bo'ldim? 300 ta bo'lib qoldim уже. Shu videoni ko'rsanglar 300 ta bo'lgan bo'lishim kerak. Xo'p, 35 talik shashlichani yaxshi ko'raman, chunki ko'p shashlik yeyman yoshligimdan beri. Ketdik. Bismillah. Sharmanda qilmang. Voy voy go'zalim, 63 singdaq. 63 singdaq mana, jigarlar. Ketdik. Assalom. 63 singdaq. Hop, tog'alar, obunachimga ochib beryaptim. Xo'p, obunachimga yozamiz bu yoqqa. To'xtataymi deymiz. Bu yoqqa 63 singdaq deb yozdim. Agar oching desa ochamiz, yo'q desa yo'q. Nima qiladi ko'ramiz, брат yozyapti. Unda ortadimi yana? Ikkita ortadi, ikkita ortadi. Ikkita ortadi. Bilmadim endi. Jigarlar, agar kimga shunaqa tekinga ochib berish kerak bo'lsa, men o'zimni личкам, bu yoqqa, oy, nomerimni ko'rsatib qo'yaman, astag'firulloh. Bu yoqqa o'taman-da, mana qaranglar. Bobur Mirzo qilib turib, shunaqa qilib qilsalaring, o'zimni akkauntim kelib chiqadi, jigarlar. Shunaqa qilsanglar, o'zimni akkauntim kelib chiqadi. Hey. Бля, брат nima deyapti? Zaiba, ochib tashlayman hozir. Сука. Ketdik нахуй, ikkitaga o'ynab qo'yay. Ketdik. Hop. Skuf ochaman jigarlar. Bersa berdi. Bo'lmasam pesholtinah degan joyda yarim kilo. Qani skuf, shu ham yaxshi beradi. Da bir 200-300 berib yubor. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillah, davay. Endi kech kirganda. Voy, yedirganini. 14 ketdi yana, bismillah. Sharmanda qilma endi ukam. Davay, to'xta. O'tsang ham mayli, to'xtasang ham mayli. 100 yana, zo'r. Onamda to'xtamadi-da. To'xtaganda zo'r bo'lardi. 135, 35. Birak tashab qo'y, yana gumonda bo'lmasinlar. Birak gumonda bo'lmay ketdi. Xo'p, qaytamiz hadi. Juvani zo'r berdilar. Endi biz nima ochamiz aytaymi? Bu 55 taga bitta ochib ko'raymi, nima deysizlar? Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? Voy, musor. Bemadi kalamush 14 55 taga ochib, Ahlat. Ahlat buvisi nima bo'lyapti, bile. Qatib qoldi. Skuf ochaylik endi, boshqa iloji ham yo'q. Berarin skufdan bir 200-300 berib yubor, 323 berib yubor. Menga emas. Brat xursand bo'lsinlar, mayli. 10 mingga qancha yuz olishimni ko'rsatib qo'ysinlar. Ketdik. Bismillahirrohmanirrohim. Qaranglar, bitta shuni ikkitani bosasizlar edi, 10 ta 9 ta. Hop. Ketdik. Bismillah. 42 taga ochamiz. Agar bermasa yana bitta ochaman. Zo'r, 100. Bosh kiyim yaxshi, 180. 179. O jonim. Davay. Nima qilay jigarlar? Yozamiz. Menga birovda haqqi kerak emas. 180 nechta? Xo'p, ko'rib beraylik bratga. Xo'p, endi chiqarib olaylik-da. Chiqarib olish bosamiz bu yoqdan. 196 chekkan bo'lsam 120 32 40 ta oshyapti. Qara oshyapti deb yozdim. Endi yo oching deydi, yo nima desa shuni qilamiz dedi. Bulcoin qolyapti. Bulcoin deb qo'yibdi. Yaxshi, men bunaqani yaxshi ko'raman shu stiker. Xo'p, o'zlari aytdilar, biz chiqarib beramiz, ketdi. U yog'ini ochyapman. Ketdik jigarlar, endi ochib beraman. Juda ham omadli bo'ldi. 10 mingga 180 UC olib oldilar, brat. Mana Telegram lichkamga yozib albatta. Men 33 ochaylik, 33 iltimos. Bu bo'lmaydi bu. Yo bitta skuf ochib ko'raymikin-a? Pulim yetmaydi. Ko'taraymi? Ko'tarib yuborsam, ha? Yelayman ko'tarsam. Bismillah. Voy, yetti tonglar. Hop. Ye! Yana oshyapti. Ha, bo'ldi. Endi shuncha qoqdi. Onayni bolalarimi bu? Buldirib ko'tmisan? Заебал. Ko'tmas eding, сука. Voy, yedirgani nima bo'lyapti? Yedirib tashlayapti. Shuncha omad berdim, bo'ldi deyapti. 26 ta qolyapti. Сучка. Bitta ber, iltimos, bitta ko'tarib olay. Bitta ko'tarib olay. Voy, mana shu burchaklar, e. Давай, bitta ko'tarib olay, do'stim. Buldirib. Бля, yo'q qilib tashlayapman, e. Ну, mayli, xafa bo'lmayman, chunki bugun yaxshigina UC oldim, judayam yaxshigina oldim. Yetti. Olamiz nechi? 28, бля. Zo'rg'a. Ha, hozir qopga solding-u. Shundan ochay endi, mayli, брат ga berdim. Mana shu tushib bersin endi. Давай. Ay, бля, eng мусор ini shuni beraveradi, shu beraveradi. Har ochganimda shuni beradi. 138 yetmas ekan, бля. Ketdi, bismillah. Voy, mana shu bos. Ma нахуй, долбоёб. Ma, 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 ma. Qalay? 9, 11. Qalay, ukam? Bormi og'ri? Men bilan hazillashmang, uka. Ko'tingizni ayirib yuborganimda kelasiz oldimga. Qalay? He, 3. Qalay? 33 ga ochib beraman, брат ga. Bismillah, agar tushsa tushdi, tushmasa video tugaydi. Hazil. Ketdi. Hali o'zimniki ham, o'zimga ham ochishim kerak. YouTube'ga video olish kerak. Ketdi, bitta sharmanda qilmang, go'zalim. Bu yaxshidir menimcha balki. 7. Voy, itni bolasi. Bir 5 qilib ko'ray, ketdik. Hop, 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 hop. Voy! Ona, endi shuni o'zim qilmadim-da. Lekin men siqiladigan hech narsa bo'lgani yo'q, наоборот, zo'r bo'ldi. Menga yoqdi open case. Mayli. Xullas, tugadi, ko'tarildi u yog'i. Endi брат kuysi. U yog'i. U yog'i tugadi. Брат, endi bu yog'iga nima desam bo'ladi? Tashlab beray. Jigarlar, ko'rib turgan bo'lsalaring, hammasi menda halol, biroq pulini olib yo'q uxlatib ketmadim. Nimadir qilmadim emas. Hammasini брат ga 10 mingga 180 UC olib berdim, xudo xolasa. Mana yangi video ham qo'yildi. 299 ta 300 ta bo'lib qolgan bo'lay desam bo'lmabman. Xo'p, mana shu yangi video qo'yildi. Bundan bu ham yangi video qo'yiladi. Ertaga qo'yib qo'yaman buni. Shanba kuni ko'rasizlar, jigarlar. Брат IDlarini bersa, xo'p, endi UCni solib beray. UC chiqarib qo'yganman, tayyor. Брат UC'si qaysi edi endi? 180, 120 midi? 120 edi брат UC'lari. Брат 120 ekan. 180 o'zimniki edi. Videoda o'tgan safargi videomni chiqardim. Bittasi berdim kod. Tashlab beray, jigarlar. Xullas, личка ni ham ko'rsatib o'tdim hammanglarga. Личка mga yozaverasizlar, tashlab, o'ynab, chiroyli cho'tki qilib beraman. Bizda inshaalloh hammasi halol. Individual game ID. Bu yoq qanaqa yozishim kerak? ID jinni mana men. Xullas, 102. Aizen ekan, брат, endi anaqalarga o'tib, qayerga ketyapman? Bu yoqdan. Lekin meni shu 10 ta videoyim bo'lgan bo'lsa, 10 tasida bunaqa omad ko'rmagansizlar. Hammasi o'zimni anaqalarim juda ham omadli, zo'r-zo'r open case'lar chiqarganman hammasida. Hammasida 10 ta video bo'lsa, 10tasi ham ko'rganga arziydigan zo'r, ajoyib video hammasi. Ko'rib maza qilasizlar. Mana jigarlar UC'sini tashlab beryapti. O'sha 60 UC. Даже 10 mingga 60 UC kelmaydi. 10 mingga 60 UC kelmaydi, lekin 2 barobar qilib olyaptilar. Hop, men Telegramga o'tib ketyapman. Men har doim. Hop, endi yana bittasini olamiz. Hop, yana o'tib ketyapman. Hop. Ketdi, buni ham solamiz. Братки, UC'lari tushdi. Redeem code info. Xullas, mana jigarlar, hamma tashlab berdim. Endi hech narsa qolgani yo'q. Xo'p, endi yana sizlardan bitta iltimos, yangi videoni qo'yib qo'ydim. Bu videoga ham o'tsalaring, bu videoga Telegramga qilib qo'yganman. Telegramga 60 UC qo'yganman bu safar, YouTube'ga emas, chunki Telegram kanalim qolib ketyapti. Buni ham yurgizib qo'yishim kerak. Jigarlar, kanalga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Sizlar bilan Mirzo bo'ldi. Hammaga rahmat.